Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga Hijriyaning 240-yili Makka Mukarrama shahrida yuz bergan bir ta'sirlik qissani so'zlaymiz. Bu qissani mufassirlarning peshvosi Muhammad ibn Jarir Tabari o'z qo'li bilan yozgan. Keyin 19-asrning katta ulamolardan Ali Tantavi buni kengaytib yozgan. Keyin Muhammad Ratib Nablisi va Tarix Suvaydan qatorliq ulamolar ovozliq o'qigan qissa. Hozir sizlarga Uyg'urchasi so'zlanyapti. 240-yili Ramazonning 1-kuni Makka Mukarramada qattiq issiq bir vaqt edi. Atgan namoz bandatqa putquli jeni bor har qanday odam Masjidi Haramga boradi. Faqat kasaljon, qo'pqili mag'dur yo'q, yashinib qolgan kishilarla chiqolmaydi. Shularning qatoridan Abu G'iyos degan bir odam, 86 yoshli odam. 86 yoshli bir odam atdiganda o'rnidan turay deb midirlab baqidi, ammo qattiq uruq, qattiq qusqi ichib ketganlikdan mag'dur yo'q, o'rnidan turolmay namozni o'ltirib o'qiydi. Masjidi Haramga borolmaydi. Asli bu odamning 4 qiz, 2 singil, bir ayoli va bir qaynonasi bo'lib 9 jon ekan. 9 jonning ichida bu odamdan boshqa ishlaydigan odam yo'q. Oilada ishlaydigan er yo'q. O ayollar hech qaysi ishlayolmaydi. Makkaning sharoitida tijarati bor odamlar tijorat qilib jinni boqmasa, yo u yerda teriqchilik yo'q, yo boshqa bir ish yo'q. Shuning bilan endi kambag'allar aytib chiqdi. Kambag'alning jiqliqidan shunga mushu haj ömrüdə şu fəaliyyətlərdə, ibadətlərdə xatalaşqanlarının qan qilish, yəni qurbanlıq qilish cəzasını mı, aşını Məkkə əhliga yegüzüş, Məkkə əhliga birishning buyurilganligi mı, şu Məkkə əhlinin tarixdən biri şunda kambag'allarning jiqliqi, tirikchilik ishlarının azliqidan shunda qamdi. Shu chaqda mı ahvol shunda. Endi bu odamningki ya hünür yo'q, yoki bir pul keldigan manbasi yo'q. Shunda tapsi yeb, tapmasa och qilib shunda o'tayotgan bir vaqt ekan. Endi bu odam nima tapsa, tapqinni akiltgan, tapgan chog'da qo'shiq to'q, topolmagan chog'da bir qancha kun och qoldi ekan. Shu Ramazon kirgan kunimi hech narsa yemay ro'za tutgan ekan. Hech narsa yemay ro'za tutgan ekan. Yetgan hechim yo'q. Uni oldin 2 kun bir narsa yemabdi ekan. Shunda üzümü naytı bek uruq va qo'shiqi bek och, mag'dur yo'q, ashunda qilib o'tirib namozni o'qibdi. Namozni o'qib bo'lgandan keyin Abu G'iyosning ayoli Lubaba degan ayol Abu G'iyosga deydi: "Ya Abu G'iyos, endi bunda o'tirib versak bu ochliqdan o'lib ketmayli. Endi sen chiqib bir aylanib baqqan, bir ish tepilib qala, yoki bir rizqimizni Xudoyim bir yerdan bir kuchkin bir harakat qilsak, shundan bir rizqimiz bulab qala, bir chiqib baqsang bo'lmamdi degan ma'qul deb osh vaqti bo'lgan vaqtida bu odam chiqdi ekan. Chiqib Makkaning ko'chalarini aylanadi. Aylangandan keyin bir yaldan hech qanday bir odam bu odamni bir ish qilsa olmaydi. 86 yosh kirgan bir odamni hech kim ish qilishini xohlamaydi. Ham u odam tuzuk ishni qilolmaydi, ham hurmat qilibmi bunday bir odamni ish qilsa olmaydi. Yashinib qolgan dadistak odamnicha. Shuni bilan aylanib hech nima topolmay, yo ish topolmay, bir tarafdan qo'shiq qattiq echib ketgan, bir tarafdan havo nayt issiq, shuni masbalininki ko'chalarda ketib berib, bir daraxtning soyasida o'tirdi ekan. Kuchugin damalay deb o'tirib bunda yani tatlab o'tirib qilsa, yerdan bir yılanning quyruqi qo'liga tegdi ekanda, shunda tutib selib, qo'lni tatib qo'rqib ketib, bu nima deb qarasa, qop-qora bir yılanning quyruqi
Ama yılan müdürlemaydı. Qanday gapdi debmidi? Qulni tekkizib baqsa jim. Şun ko'ngli shuningda qoldi. Men bir ichib baqmay debdi. Ko'labda ichib qilsa, hech qanday uningda harakat yo'q. Shuni tayliq achay deb shunda ichib bunda tassa uzun bir hamyon ekan. Yılanning terisi yasagan bir hamyon ekan hamda. Hamyon degan mudag'aliqi hojilar ömrüge ihram bağlığanda ihramның tüpüsünden takıp aldığan bir kemer oldu ayna. O kemerning yancıqları var, şunu pul sepib qo'ygan bir narsa bu. Shuningga o'xshash bir narsa ekan hamda, belvaqdak shunday ekan. U hamyon ekan. Hamyon qarasa noit ig'ir, ichini shunda bir asa ichi liq oltin. Shuning bilan bu odam jonlanib ketdi ekanda. Xudaylik qattiq usab ketgan odam suni ko'rib ichmisi mayliqi ichgandek bo'lib qolgandek jonlanib ketib, mana xudoning bergini menimi shu, Alloh berdi menga, buningdan yaxshi rizq bo'lamdi deb munda pullarni sanab o'tirib, shuni hozir olib borib shuningdan bir ikki tillarni tegishib bolalarimga tomoq yegizib ayna qilsam nima degan yaxshi deb o'ylab o'tirib, to'xta, bu sening bo'lmasa, sana bunu bir beğenmegen tursa, bunun ilgisi namalum tursa, sen işlep tapmadın bunu. Kandak sen bunu yeymen deyse, deydi. Yani bu aklı bilen nefsi oturası bir tokunuş buldu. Onun nefsi deydi. Ya sen o kadar fakir, senden fakir adam yok bu Mekke'de. Yani bu Allah sana muhinde biripti hem de, uçuraptı. Senden başka kimge haklık buldu bu? Elbette can halqımğa yetib ajlıqni ülep qağıl qopqanda haram narsini ölmegizlik miqdarda yesimi durus oldu. Durus bo'lgandan elbette bu mu durus deb nefsi bundaq deydi. Onun aqli yo'q. Sen 86 yaşkigacha haram loqma yemedin. Endi hozir ülemse, ya bir saatdan keyin ülemse, ya bugun kechgacha ülemse, qachon o'lsang oxiratga ketisi baribir. Hozirgacha haram loqma yemay turib, eng oxirgi umringda haram loqma yeyishga aqling buni qanday qabul qildi, dining qanday qabul qildi? Yo'q. Buni men ololmayman deb tashlab qolib ketaymi ya deb bulab, to'xtaman bir o'ylay deb bunu bir halal qilishning yo'lini topay. Andaqda men mushning igisini tapay. İgisini tapsam, belki mushuningdan teppaganiki menga pitki o'zining halaldan o'zi bere. Berganiki shuni ola ballarining baqalayman, tamoq yeguzalayman deb shuni elib uyga elib ketdi. Uyga elib kirib, endi ayolimga imkon qadar ko'rsatmay, endi oltinni ko'rsatsam bu ayol kishi degan buningga bir tarafdan ochliq, bir tarafdan ehtiyojliq, shuni endi meni hali buni yeyishga majbur qilib qolmasin deb kiribla uyning bir yerga ko'mib olsa, ayoli ko'rib qolgan. Hey Abu G'iyos, sen nima ish qilyapsan? Ya hech nima ish qilmayman. Bu yerda bir narsa bordi degandan keyin to'xta nima u deb kelib ko'rib qolgan. Ko'rib qolgandan keyin ayoli ko'rib uni mana Allah'ın bəgini muşo. Mən seni dedim qoşun çıxıb, zimində menib baxqın, küçükünü səbəb qılğın, hərəkət qılğın. Allah birdi dedim qo, biribdi o məni. Allah'ın bəgini bu. Bunun da mahlal nəsə bulamdı. Biz hazır məni qızların aclıqdan öləb ketkili qopqan əhvalda 3 gün boldu bir nəsə yemedik. Hazır mı heç kimi yemək rozu tutduq. Əndi muşunundan Xudayın biribdi əmsə bunun tezraq bir işki tillarni açıqıb, tegishib, mushuningga tamoq elib kelmaylim o degandan yo'q. Anda qilmayman. Bu bizning emas bu. Bizga halol emas. Degandan ayol, bu halol bo'lmasa nima halol bo'ladi? Mushunda ojliqda harom narsani yeyishmi durustku? İkisi bo'lsa belki biradi buni bizning mush holatimizni ko'rgandan keyin nima deganing bu deb turgandan keyin adam yo'q, bu halol emas. Bizning emas. Qat'iy yemaymiz. Agar sen mushunda men takrorlab buni turaversang, sen taloq qilyapman. Men sendan ado judo bo'laman. Bu gapni qat'iy demagin, hech kimga demagin, bollig'imga demagin, hech kim uqmasin buni. Deydi, ma'qul deb shuni ayolni endi tahdid qilib qo'yib, ko'mab qo'ydi. Ko'mab qo'yib, endi men shu haramga berib boqay. Aşağıda bir igisi çıkıp kalsa, igisiga desem, igisi şunu binas berib kalsa, bəginni yeyle en yaxşısı şu da barıdı. Haramga berib, endi bir iş kirket namazı kıpırap tutsa, Samarqandlik bir adam, cemaat,
mening bu shundoq bir 1000 tilla pul bordi ichida. Bir hamyonim yetib ketdi. Ashuni ko'rganlar bo'lsa, topqanlar bo'lsa, men qaytirib beringlar, Alloh sizlarga ajr bersin deydi. E'lon qildi. Shuna Abu G'iyos uning yeniga berib, endi agar shunda bir Allohdan qo'rqadigan halol niyat bir odamning qo'liga tushib qolgan bo'lsa-mu shu hamyon. Sana shuni qaytirib bersa, shuni binas biramsa desa, qaytirib bersin, avval shu chog'da ko'ramiz deydi. Endi sen degan agar qaytirib bersang, sen binas bersang, qaytirib berish mumkin agar uchirgan bo'lsa. Sen shu 10 ning birini beramsa, ya'ni 1000 tillaga 100 tilla beramsan degandan adam, yo'q, bermayman. Uning Alloh savob bersin, men qaytirib bersa dedi. Shuni bu ketib qoldi. Shundan keyin shu Masjid-i Haramda Muhammad ibn Jarir Tabari talib vaqt ekan, Masjid-i Haram degan shu vaqtda bu odamni o'ylaydi ekan, har holda mush odamga uchirgan o'xshaydi, mush odam shu gap qilyotdi buningga. Buning oqisidan bir mengib baqay deb oqisidan sinjilab manga degan. Mangandan keyin bu odam uyga qaytib kelib, kelishiga ayoli oldiga yugurib chiqdi ekan. Qanday bo'ldi? Binas ba'dimi? Hechim bermadi. Hechim bermadi, bermayman dedi degandan keyin, shuni dedim-ku, mushuningdan bizga halol bo'lgandan keyin xaylab, azroq bo'lsin xaylab jinimizni qutqazsak bo'lmamdi, u bermagandan keyin bo'ldi, endi o'zimiz olmaymizmi degan. Yo'q, hargiz tegmaysan buningga. deb turdi ekan. Muhammad ibn Jarir Tabari aqisdan billi kelib o'sha odamning ayoli deshgan gaplarini anglaydi ekan. Tarixda ayda yozadi hamda. Shundan keyin bu odam aytsi yana berib baqay deb, yana Masjid-i Haramga borsa, u odam yana e'lon qilib o'tibdi. Jamoat mening shundaq 1000 tilla pulim bordi, ham yana yetib ketdi. Ko'ginim bo'lsa, Alloh roziligi uchun menga shuni qaytirib bergan bo'lsanglar, ko'rgan bo'lsanglar degandan keyin bu odam yana yeniga berib, agar shuni Allohdan qo'rqadigan yaxshi bir odam teppagan bo'lsa, sen uningga endi 10dan birini, ya'ni 1000 tilladan 100 tillani bermesam, 10 tillani olsunmu? Mesela 100'den birini olsun, 100'den birini olsun biremse deytken degandan adam yo'q bermayman. Bermayman. Allah ona savab bersin deydi. Shuni bu adam yana qaytib ketgan. Qaytib ketgandan keyin Muhammad ibn Jarir Tabari yana aqisdan mangitgan. Yana ayni gapni ayoliga deytgan. Bermidi degan ayoli, "Hey, bermagandan keyin yemeymizmi, bo'lmasa nimishqa o'zingni qiynaysiz?" "Yo'q, men harom yemayman. Buni halol qilib yeyman." deb. Shunda deytgan, aytsi yana bortgan. Yana borsa adam yana shunda e'lon qilib o'tibdi. O çağda emse bir tilla olsun bergin, bir tilla bersen belki şunu qaytırıp berişim mümkün igisi degan. Onu mu beremeymen deytken. Şunu olan bu yana qaytıp keltken. Qaytıp kelip emde bu adam bana bermeytken, emde bu şu qaytırıp bereyim. Pulusunu üzüge qaytırıp bermesem bo'lmaydi deb adamni chaqirib aqamdan mangan deb uyga kelgan. Uyga kelib Muhammad Jarir Tabariyni birga kelgan. Uchaylan bu odamning uyga keldi. Kelib oltinni chiqirib bergandan adam birdan-bir mingni sanaytgan. Oldirmay o'tirib sanaytgan. Sanab hammasini sanab bulab shu oltinni sanayotgan vaqtida mushu Abu G'iyosninki oilasidagilar ashu qattiq qusqi ichib ketgan va shuncha kambag'allikda bir kiyimni, yani pakiz yırtık emas kiyimde bir tane kiyim varken bu kiyimde Abu G'iyos namoz o'qib bo'lgandan keyin sevetib boshqa kiyimni kiyib turgan, undan keyin ayoli, uning qizlari navbatdan shu kiyimni kiyib namoz o'qiyotgan. Bu boshqa kiyimda yirtiliq anda namoz bo'lmayotgan. Kenda shu chog'da ishikning shu yichiqidan qizlari, ayoli mushunda cho'mchib shunda qarab turgan Muhammad ibn Jarir Tabari ko'rgan ularni. Oltin shunda qarab turib, balki mushudam sanayotdi, mushuning bitkisini bir yetishi biz mumkin bizga deb shunda talmirib turdi ekanda, bu odamni talmirib turdi ekan, endi mushuni insof qilib binas bir yetishi mumkin dedi. O Samarqandlik o 1000 tillani sanab elib hammani ichiga silib, ko'tarib ketgan. Rahmatmi deb qo'ymay ketgan. Rahmatmi demay ketgan. Ketganlik buni uzitib qo'ygan.
Muhammed ibn Cerir Teberimi hiç mi diyemeyken şunun aşağıda umut turup kaldı iken. Şunun keyin bu ayalı, kızları vayda da biz dedik qo'shu. Bir tillarni elib bo'lsin jinimizni saqlagan bo'lsak bo'ladi ekan, bu odam bunda bermayotganmini deb qattiq ruhi chiqib ketgan, hatto qaynonasi ochliqdan yiqib tushdi ekan. Shundoq bir ahvol, kambag'alamdi. Shuning bilan o'ltasa bu Samarqandlik etsi keladi ekan. Ertesi yanı şu nimaga aylık adamның uyga keladi ekan. Kelganda Muhammad ibn Cerir Taberi onun aqsini billa keladi ekan. Nima ish bu adam? Tarix yozgan adam bo'lganda voqelikni kuzatdi ekanda bu. Billa keldi ekan. Kelganda ekan bu adam kirib aslida mening dadamning 3000 tilla pul isbatda 3000 tillarninki 1000 tillarni meniki aşı haramga berib, haj qilib, oshliq duo qilib, ayna qilishimga buyurgan. 1000 tillarni qarindoshlarimga xaylashga qilgan. 1000 tillarni aş Mekkadagi eng kambag'al odamga bersan, ammo men vafot bo'lgandan keyin an bersan deb vasiyat qilganda. Bugun dadamdan bizning yurtdan kelgan odamdan dadamning vafot bo'lib ketganlik xabarini angladim. Endi qarasam bu Mekke'nin içinde siladim bek kambag'al adamni topolmadim. Uçakda silah pulni talep qilgan chog'da men berolmaydim, çünkü bu amonatdi. Şuna hozir endi dadam vafot bo'lib ketibdi. Dadamning vasiyati bo'yicha 1000 tillarni hammani sizlarga akeldim mana deb berib ketib qilibdi. Şu to'xtang, sizmi o'ltiringmi deb o'ltirg'izib Abu G'iyas Muhammad ibn Cerir Taberinim sizmi o'ltiringmi deb o'ltirg'izib Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki bir hadisi var. Hediyeni kabul kılış gerek. Hediye aş oltuğallarının hemmesi birlidir diyen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin yenigimde bikim xoma ya onu bunu ekesi yendikilerin hemmesi takip yetti. Ben bu muşunu Muhammed Ceber Teberi siz mi oturun? Öydikilerin hemmesi taktaylı bunu dep. Aşını Muhammed İbni Cerir Teberi bilen 9 kişi olğanda öydeki bana 10 oldu hem de. 10 olğanda keyin ayda birdim oyunda aylandırıp taqatken her bir adamga 100 tillardan pul kilitganda 100 tillardan pul kilitgan Muhammed İbni Cerir Teberi 100 tillarni elib chiqitgan. Chiqitib keyin tarixida yozitgan mushu 100 tillar bilan nurg'un kitob yozdim. Mening din o'qishim Yezişim, nurgun işlerimge bek bereketlik şunda hizmet kıldı bu 100 tillar deyken. Yani o adam şu çağda aile azasının hemmesiga 100 tillardan taqit etken. Şunu deyken, ulu çıketken deyken, o adam deyken ayalığa, Lubaba siz şunu da aldırıp gettiniz, muşunu yeyle, xeyleyli ayda kılaylı deyip. Ben endi muşu yeşimgece 86 yaşkigacha Bekimning binasi yap bakmagan, şu men ülep ketsem uni haram yemey ülep gitay deb bunda qilgandim. Qaramini Allohdan qo'rqsa, Allohdan qo'rqapdik. Kishining haqqini yemepdik. Bir tillarni so'may yishtin Allohdan qo'rqapdik. Ay 1000 tillarning hammasini bizga beryapti. Ko'rdingizmi deydi. Uning bir oyatni o'qiydi. Ve men yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan ve yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kimki Allah'a takvalı kılsa, yani Allah'tan korksa, Allah onunla şu qiyinchilikdan chiqish yo'li berdi ve onun o'ylamagan yerdan rizq berdi. Dəlmiş ayetning taqozosi bilan bulaqliq. Muhammed ibn Cerir Taberi deydi. Men yana 16 yildan keyin Mekke'ye yana keldim. Kelsam, o şeyh zaten men ketib bir qancha oydan keyin o Abu G'iyas o'lib ketibgan. Uning aşı qizlari aşı katta olimlarga, emirlarga Anda baylağa turmuşqa chiqibdi. Turmushlari shunda yaxshi, navir chavirlari, xizmatchilari hammasi bo'libdi. Turmushi shunda yaxshi bo'lib ketibdi deydi. Uningdan keyin 40 yildan keyin yana bir Makkaga kelib qoldim. Yana Makkaga kelib qolsam, ularning hech qaysi yo'q, hammasi vafot bo'lib ketibdi deydi. Shuning bilan u tarixni tugutdi. Muhammad ibn Cerir Taberi o'zining tarixida mushu qissani shunda bayon qildi.